Sahar 9ga ishga kelamiz. 5ga yig'ishtiramiz. 5 mahal ovqat berasiz. Обед dan keyin ishlaymizmi, yo'qmi? Usta, bu uzrda, gapingizni oldim. Gapimni berdim, gapir. Berdingizmi? Aka, biz обед dan keyin 2 soat uxlab olamizda. Ana shundan. Обед dan keyin ishlaymizmi, yo'qmi, bu o'zimizga bog'liq-da. Fundament, shag'al ishlariga biz ishlamaymiz. Ularga alohida ishchi olib kelasiz, keyin biz ishlaymiz. Xom blok, shlaka bloklar termaymiz. Ular og'ir. Bizaga Eronni g'ishtchasini olib kelasiz, yengilda teraveramiz. Uzrda, usta, yana gapingizni oldim. Berdim gapimni, gapir. Aka, biza kafel ham teramiz. Yengil ishda kafel ham. Ana shunaqa vaziyat-da. Ustaboy, yomon qiziq odamsiz. O'zi bironta ishingiz bitmagan, hammasi chala. Yana maqtanganingizga o'layman, ustaboy. Azamat, ha, bu yomon yerga urib tashlayapti-ku. Mana bu pul, mana bu pul, mana bu штукатурка devor, ha? Ko'r, ko'r, mana. Ko'rib tur. Ha. Ko'rdingmi? Biron